Assalomu alaykum, hurmatli oilaviy to'g'ri obunachilari, bugun xudo xolasi ishga o'tirsizlar. Norkaning arzon joyidan chiqaryotirmiz. Beda Norka bo ish qilib, har xillarini boyimcha kim bo'ldi, nima bo'ldi, shapkalar keldi. Xudo xolasi oilaviy to'g'dan deb kelganlar uchun skidkalarni, bonuslarni qilib beradilar. O'zamizning Xazarasida G'ayrat akada hurmatli obunachilar. Hozir valyuta kursini ham aytib ketamiz. Bugungi sanani aytsak, 2024-yil 14-sentyabr haftaning 6-chi kuni. Videoklarimiz qo'llab-quvvatlab layklarni bosasizlar. To'liq narxlarini istisno shunda aytib o'tamiz. Adresimizni tushuntiramiz. Nomerlarni ham qoldiramiz hurmatli obunachilar. Bugungi dollar kursi sizda olishi, hurmatli obunachilar, 100 dollarni sizda olishlari 1 million 270 ming so'mdan bo'lib turibdi ekan. 1000 rublni sizda olishlari 138 ming so'm bo'lib turibdi ekan. 1000 tangani sizda olishlari 26.5 bo'lib turibdi ekan. 100 yevroni sizda olishlari 1 million 385 ming so'm bo'lib turibdi ekan. Bugungi kunda, bugungi sada obunachilar, ertalabki savdo bu. Ikkimiz qo'llab-quvvatlab layklarni bosib borasizlar. Hozir endi qisqacha bir norkalar bilan, narx-navolar bilan tanishtiramiz, xudo xolosa. Adresimiz yana Xazaras Televizor bozor, telefon bozor, shu 44 yetkazsangiz obunachilar. To'g'risi G'ayrat akaga urilasizlar. Yana. Assalomu alaykum. G'ayrat aka, sog'liq yaxshimang, kayfiyatlar, charchamasdan. Bugun xudo xolosa assortiment ko'paydi obunachilar. Norkalardan, shapkalardan. Shapkalar narx-navolari bilan Admanka deyiladi uni. Admanka. Admanka degan shapkalar bor, norkalar bor. Normalkalar, norkalar. Oshan chiqargan videoda. Ha, o'tgan videoda. Ha, o'tgan videoda yosh katta odamlar Surxondaryodan, Qashqadaryodan ko'p odamlar til burdi. Til burdilar menga. Bizda qilmadilar, lekin men ularga aytdim, shu qobaqlar bir dona dastab ketib bo'lmaydi. Dedim-da. Ha, telefon nomlari bor. Ha. Xudo xolasa, o'sha yerda dastab ketib beramiz, 10 dona oladi odamlar. Dastab keladi. Ha, 10 dona. 10 dona dastab kelib bo'ladi. Endi qaranglar, G'ayrat aka, ishi bu yang original norkadan. Ko'ryapsiz endi buni. Qo'ltiqqa saladandan bor. Yo'q, endi bu bo'sh kelsidan, bu ashladan xili bo'ladi, endi ashib beramiz, ko'ringiz. Ko'p odam ishi bilanman deydi. Bular zamush kelsidan, papa, zamushi. Endi qo'ltiqqamni bu o'rab turib, yana ko'rasiz beringiz bir ashlarni originalligini ko'rasiz deyajakman-da. Yo'q, bular bo'sh narsa ku, endi. Endi. Qara-qara. Hoppa, joyingiz. Qo'ltiqqadik ketarasiz endi. Qo'ltiqqadik sanasiz ham meni. Yana. Yana. Yana joynatib turadi, qara qara. Oh, yana mukkatmadaq. During endi ko'rasizlar sifatini. Yana. Yana. Razmerini chanitchadingmi bor razmer? 55 dan 61 razmer chaldi bor. 55 dan bor, 55, 56 dan 61 razmer chaldi. 61 razmerdan bo'ladi ekan. Ha? Yana. Katta razmerlar ham bor, 63 razmerlar ham bor. Yana hurmatli obunachilar, video tursinlar, original faqat original narsa. Endi buning narxini kelsak, endi G'ayrat bor, Norkaning. 1 million 270 ming so'm dollar bahosini. Ha. Qaytib beramiz. 50 ming so'm, 100 ming so'm qaytib beramiz. 1 million 270 ming so'm 100 dollar bo'ladi. Lekin 70 ming so'm, 80 ming so'm qaytib beramiz. 100 ming so'm qaytib berasiz. Bo'ldi, obunachilar. Qaytib beraman deb turdilar. Endi xolondan bor. Endi menga qarang, endi buncha ikkidan so'raganlar. Endi ana tala 250 ming so'mdan. Mhm. Obunachi. Mhm. 55 ming so'mdan, ne? 55 rejimdan 61 rejali bor. Mana, dahshat. Hamdatullar. Hamdatullar aytdik. Shundan necha so'm narxi? 250 ming so'm. 250 ming so'm. 250 ming so'm gashib beramiz. Ha. 250 dan kelishadigan bo'ladi. Bo'ldi. Gashib beramiz. 250 dan kelishib beramiz. Rejimlari bor buning, 55 dan 56 rejali. Ha, obunachilar. Xo'sh, voy, menga qarang, endi haqiqiy zo'r narsada Norka. Endi Norka sizlar ham yaqinlashdi aqing endi bu yerni. Ha, bularni ham so'rab turibdilar, endi bularni ham so'rab turibdilar. 150 ming so'm. 150 ming so'm. 180 ming so'mdan turmasa 150 ming so'mdan beramiz. Oilaviy to'g'dan kelgan uchun 150 ga berasiz. 180 edilar ko'rsang. Buning rejimlari 55 dan 55 dan 60 cha rejimlari. Ha. Bo'ldi. Obunachilar, men bu ular yosh katta odamlar, ko'p odamlar buni shuni yaxshi beradi-da. Shuncha kishilab kelayna. Quloqchadan, yana ichida quloqchadan bor. Nena, 80 ming so'mdan. 80 ming so'mdan. Ha, bo'ldi. 70 ming so'm beramiz. Bizda shapka kerakman, boshqa vaj kerakman, liboy narsaga kelarsizlar. Lekin glavniy norka hozir assortiment ajoyib ko'p, obunachilar ko'rishlaringiz mumkin. Kimda kimga kerak bo'ladi bo'lsa, norka obunachilar kelaverasizlar G'ayrat akaga, shu yerda ajoyib narxlarda beradilar, arzon narxlarda. Endi G'ayrat akaga nomerlar aytib qoldirsak. 97 dan 856 39 39 39. Telefon uraverasizlar hurmatli obunachilar. Esa sog' bo'ling, omon bo'ling deymiz, kelaverasizlar. Telefonlaş.